Hozir закладga berilyapti. Hozir ham aytaman. Yo'q, balasini ko'rib. Undan yaxshi Aka, bo'ldi. aka 5000 dedi. Братан, bir kelib qolibdi deb entab ne qilib. Yog'och akam sog' bo'lsin. Yo'q, xafa bo'lmasin deb sizga. 500 bering mana bu. 4, 5. Aka, Заклад. Qolganini egasini bersin. Yosh голубка, yosh голубка. Qaytayotganda berishadi qolganini. Ha, yosh голубка. Mana shu kaptar 2,5 mingga sotildi. Arzon qilib berdilar, lekin gap yo'q. Lekin mana shu ikki barobar katta bo'lib, uni линька lari hali to'lib, вообще века larini qarang, uni o'shuncha joyida turibdi. Голубизна yo'q da. Men hozir голубизна ko'rsataymi sizga? 1,5 berdi. 2000 dollar ekan. O'tdi. Ana. Siz uchun mana. Yaxshi. Ha, erlan 1,5 ming dollarga oling deyapti. Sizga o'tdi. Lekin tomosha ekan, ha, стойка oyoq. Musobaqada qorasi bor ekan. Chovkardan chiqqandan keyin bo'ladi. Agar hozir buni Bu material. tumshug'ida qorasi bo'lmasdan turib bitta eksteryeri bo'lsa, oyog'i zo'r ekan. 10 000. 10 000 edi o'zi. To'g'rimi? 10 000 bo'ladi. Тем более Rustamni anavi Rossiyadan olib kelgan qoni ekan. Біреулер бір бәле айтсын, не қылсын, мен сізді қатты құрметтеймін, болды да. Ерлан Жануар. өзі біледі. Если я бы Bo'ldi, ana ikkita chovka olib chiqinglar. Qarab peshaman. Жоқ, мен Olib kel ekan birov. Жоқ, ей, сатылмайды. Yomon qilibdi videoga olish. Не, хотя бы голубку продает. Sota. Стойка ni ko'rish. Beradi yana. Парға алдым да, парлай. У нас o'zi o'ldi. Chimkentdamiz. Baxtiyor Енді aka. Көрсетейік та, көбісі ойлайды ғой, жоқ деп. Ну, не, Тек білеп тастаймын. Хочет, хорошие деньги за обои. Если он не хочет, Uramiz нам uni. Самка. Uramiz, qo'yadi. Voy aka, man bu yoqning bloger manman. Ha, gap yo'q. Nonni yarimta qilyapti bu. Брат сидит. Да, вот этого брать. Одна линия это все. Gan gan gan, voy voy voy, mana.